allomo maqdisiy aytadilarki agar kunduzi qancha ishing bo'lsa ertalab quronni shuncha ko'p o'qigin deydilar agar uchta ishing bo'lsa qur'onni masalan qur'ondan bir pora o'qigin masalan o'sha ishlarga ulgurayin desang yoki darsing bor ikkita darsing bor o'sha ikkita darsga ulgurayin desang masalan bir pora o'qigin to'rtta darsing bor unga ulgurish uchun bir porani kamaytirib yarim pora qilma yana bir pora qo'shgin ulgurasan kunduzi qancha ishing ko'p bo'lsa ertalab qur'onni shuncha ko'p o'qishing kerak chunki ertalab qur'onni qancha ko'p o'qisang kuningga ishingga shuncha baraka kiradi bu ham hozirgi mana bu biz o'qib turgan hadis sharifni sharhiga kiradi va misdo tasdiqiga kiradi tajribadan ko'p o'tgan bu narsa manbur o'rtog'im bor edi u kishi ko'kaldoshga borib dars qilgan paytida darsga kirib madrasaga kirgan paytida qur'onim takrorim qolib ketdi deydi kunduzi bilan dars qilaman ulgurmayman yozaman chizaman muzokara qilaman kechki paytga ulgurmasdan nima bo'lib qolaman ketib qolaman uyquga qur'on ancha qolib ketib qoldi oxirgi kuni bir kun qasd qildimki nima bo'lsa bo'ldi ertalab birinchi besh bar o'qiyman qur'onda vazifani keyin kiraman darsga ertalab turiba besh bar o'qiyman keyin keladigan bo'ldim ishonsangiz deydi haligi darslarimni o'sha kitob o'sha darsdan ketyapti deydi qilib yozib ulgurib kechqurun bekor qoladigan bo'lib qoldim deydi vaqtim oshib qoladigan bo'lib qoldi haqiqiy qur'onni barakasini shunda ko'rganman o'zimda deydi shuning uchun kimiki ishlarida muvaffaqiyat istasa qur'oni e karimni ko'p o'qisin qur'oni karimga qancha ko'p bog'lansa kishi alloh taolo uni qalbidan o'tkazgan narsasini beraveradi siz alloh taolo ey parvardigor menga zehn bergin zehn bergin zehn bergin, bergin degandan ko'ra qulhu allohu ahadni o'qib qalbingizdan zehnni so'raganingiz yaxshiroq bu amal birinchidan vasila bo'ladi ikkinchidan siz afzal kalom bilan band bo'layotgan bo'lasiz o'zingizni gapingiz bilan emas albatta bu alloh taoloning rahmatini sizga yo'naltiradi